Ayni daqiqalarda 22 mamlakatning 54 shahrida bo'lgan tibbiyot bo'yicha kuchli o'ntalikka kiruvchi Shvetsiya, AQSh, Hindistondagi ta'lim muassasalarida tahsil olgan oftalmolog Behzod Toshboyev bilan onlayn muloqotga kirishamiz. Assalomu alaykum Behzod aka. Va alaykum assalom. Ushbu ko'rsatuvga taklif qilganlar uchun avvalo muassasalarga minnatdorchilikni bildirmoqchiman. Behzod aka, ma'lumotlarga ko'ra, Yevropada shifokor bo'lish uchun diplomning o'zi kamlik qilar ekan. Buning uchun litsenziyaga ham ega bo'lish talab etilar ekan, to'g'rimi? Nafaqat Yevropa davlatlarida, balki g'arbiy davlatlarda, boshqa, misol uchun AQShda, Kanadada va shu kabi davlatlarda har bir shifokorni o'zini litsenziyasi bo'lishi kerak. Litsenziyasiz shifokorlik amaliyotini bajarib bo'lmaydi, ya'ni kasal ko'rishga haqqi bo'lmaydi. O'zbekistonda o'qib, med institutni tamomlab, shifokorlik diplomiga ega bo'lib, Yevropada ishlamoqchi bo'lgan insonlar albatta litsenziyani olishlari kerak. Litsenziyani olish jarayoni ozgina murakkab bo'ladi. Birinchi o'rinda til talab qilinadi. Qaysi davlatda ishlash niyati bo'ladigan bo'lsa, o'sha davlatdagi tilni mukammal o'zlashtirish talab qilinadi. Misol uchun, undan keyin sog'liqni saqlash sohasidagi qonunchiliklar bo'yicha imtihon topshirish kerak. Kurs, alohida kurslarga boriladi, 2-3 oy davom etadigan, shu kurslardan o'tgandan keyin imtihon topshirish kerak bo'ladi. Imtihondan o'tgandan keyin bu yerdagi tibbiyot oliygohlari talabalari uchun tashkil qilinadigan davlat imtihoni bor, bitiruv davlat imtihoni. Shunga o'xshagan imtihon tashkil qilinadi chet ellik shifokorlar uchun ham. O'sha imtihondan o'tish kerak bo'ladi. Bilishimizcha, siz barcha sinovlardan muvaffaqiyatli o'tib, ana shu litsenziyaga ega bo'lgansiz, to'g'rimi? Xuddi shunday. Norvegiyada ayni vaqtda shifokor bo'lib ishlayman, rezidentura o'tayapman hozir bu yerda. Behzod aka, siz bugungi kunda Norvegiyada rezidentura o'tayapsiz va shu bilan birgalikda doktorlik ishi bilan ham mashg'ulsiz. Doktorlik ishingizda qanday muammo ustida bosh qotiryapsiz? Doktorlik ilmiy ishim o'sha ko'p uchraydigan quruq ko'z sindromi deyiladi o'zbek tilida. Muhimligi shundan iboratki, juda ham ko'p insonlar ushbu kasallikdan aziyat chekishadi. Hozirgi kundagi o'sha texnologiyadan foydalanishimiz, kompyuterdan, telefonlardan juda ko'p foydalanishimiz, turli xil kosmetik vositalarni ishlatilishi va hokazolar ushbu kasallikni yana ham ko'payishiga olib kelyapti. Asosiy maqsadimiz samarali bo'lgan davolash vositalarini yaratish hamda shu narsani o'rganish. Behzod aka, siz yurtimizda tahsil olgansiz, bundan tashqari Norvegiya, Shvetsiya, Hindiston kabi davlatlardagi tibbiy ta'lim dargohlarida ham tahsil olgansiz. Aytingchi, Yevropa va yurtimizdagi tibbiy ta'limni solishtiradigan bo'lsak, qanday farqlar ko'zga tashlanadi? Shu o'zim tajribamdan kelib chiqqan holatda bir narsani aytishim mumkinki, o'sha g'arb davlatlarida tibbiyot oliygohlari talabalarini mustaqil ishlashlariga juda ham ko'p e'tibor berishadi. Ya'ni talabani mustaqil ishlab, unga o'zini o'sha mas'uliyatni his qilgan holatda qattiq ishlashi hamda juda ham qiyin bo'lgan, ancha qiyinchilik darajasi yuqori bo'lgan vazifalar topshiriladi hamda o'shalardan o'tish kerak bo'ladi. Bizdagi oliy ta'lim muassasalarida shuni ko'rishimiz mumkinki, aynan mustaqil ishga unchalik e'tibor katta emas. O'sha esimda bor, katta ma'ruza zalida 100-ta 150-ta odam o'tirib ma'ruza tinglanar edi. Ushbu narsalar bu yerda ham yo'q emas, lekin kamroq darajada. Bu yerda ko'proq har bir odamni individual ishlashga e'tibor beriladi. Har bir talabadan bemor bilan muloqot qilishni o'rganish, kasallikni diagnostikasida ishtirok etish, jarrohlik amaliyotlarida bevosita ishtirok etish, bemorlarni bir shifoxonadan ikkinchi shifoxonaga o'tayotgan vaziyatdagi shunaqangi butun jarayonlarda ishtirok etishiga juda ham katta e'tibor beriladi. Ya'ni asosiy maqsad bundan talabani real hayotdagi shifokorlik kasbiga tayyorlab borish. Mening fikrimcha, agarda shu narsaga e'tibor berilsa, oliy ta'lim muassasalarini bitirib keyin yangi shifokorlar ish topishlari hamda ishlab ketishlari osonroq bo'ladi. Behzod aka, ma'lum muddat mamlakatimizda ham mehnat qilgan ekansiz. Nima uchun xorijda mehnat qilishga qaror qildingiz?
ta'kidlab o'tganingiz to'g'ri. O'zbekistonda bir oz vaqt kasbiy faoliyatimni olib borganman. Xorijda ishlashga qaror qilganimning asosiy sababi, aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, Yevropada ishlashga qaror qilganim asosiy sababi meni hayotimda menga berilgan imkoniyatlardan maksimal darajada foydalanishim. Behzod aka, yurtimizdagi sog'liqni saqlash tizimida ham mehnat qilgansiz. Sizningcha bu borada qanday bir muammolarni bartaraf etish kerak deb o'ylaysiz? Sog'liqni saqlash tizimi bu juda ham murakkab tizim. Ushbu tizimdagi muammolar nafaqat O'zbekistonda, butun dunyo davlatlarida bor. Har qanday davlat qanchalik rivojlangan bo'lmasin, muammo hamma joyda bor. Hozir Norvegiyada ishlayman. Bu yerda ham sog'liqni saqlash tizimida muammolar yetarlicha. O'sha Amerika Qo'shma Shtatlarida ham bir oz faoliyat yuritdim. Qanchalik rivojlangan davlat bo'lmasin, muammolar juda ham ko'p. O'zbekiston sog'liqni saqlash tizimidagi muammolarga to'xtaladigan bo'lsak, ushbu muammolardan men eng katta muammo deb ko'radiganim bu turli xil farmatsevtik kompaniyalarni bevosita shifokorlar bilan to'g'ridan-to'g'ri ishlashi hamda ularga ta'sir ko'rsata olishlari. Yana bir muammolardan biri, mening fikrimcha, bu dori vositalarini xohlagan miqdorda bemalol hech qanday retseptsiz sotib olish imkoniyati. Hammamiz bilamiz, davlat hududidagi dorixonalarga kirib, xohlagan miqdorda antibiotik sotib olishimiz mumkin, xohlagan miqdorda steroid sotib olishimiz mumkin. Shunga o'xshagan dorilar juda ham oson sotib olinishi mumkin. Ushbu holat antibiotikni bunday boshqarilmagan holatda foydalanishi xalq salomatligi borasida kelajakda juda ham jiddiy muammolarga sabab bo'lishi mumkin. Aqlli tibbiyotni tashkil etish bo'yicha yurtimizda bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Qanday aqlli tibbiyotni birinchi galda amaliyotga tatbiq etish kerak deb o'ylaysiz? Juda ham qiziq mavzu. 2012-yili aynan shu mavzuda Stokgolm shahridagi Karolinska institutida magistrlik ilmiy ishimni qilib, magistrlik darajasiga ega bo'lganman. Aytishim mumkinki, bu borada ozgina bo'lsa ham tajribam bor. Ushbu hozirgacha ishlagan davlatlardagi tajribamdan kelib chiqib shuni aytishim mumkinki, kompyuterlashtirish, ya'ni sog'liqni saqlashdagi kompyuterlashtirish, bu turli xil ambulator kartalar bo'ladimi, kasallik tarixlari bo'ladimi, har qanday tizim ushbu davlatlarda qonuniy juda ham qattiq nazorat ostida. Mening fikrimcha, birinchi o'rinda qonuniy asosini ishlab chiqish kerak va shu bo'yicha ish olib borish kerak. Butun bir davlatni, bir necha million insonni salomatligi haqidagi ma'lumotni to'plab, jamlab oladigan bo'lsak, bu o'sha butun bir xalqni, millatni salomatlik darajasini belgilab beradigan instrument sifatida foydalanish mumkin. Aynan shu ma'lumotni qonuniy holatda himoya qilib, shu narsani nazorat ostida tatbiq qilinmaydigan bo'lsa, ertaga tashqaridan keladigan turli xil kuchlar, yuqorida aytib o'tganimdek, farmatsevtik kompaniyalar tomonidan keladigan turli xil kuchlarga bardosh berishi ozgina qiyin bo'ladi. Mening fikrimcha, birinchi o'rinda qonuniy ramkasini ishlab chiqish kerak va undan keyin shifokorlar uchun ma'lumotlar bazasini yaratish kerak. Standartlarda ishlashni ta'minlash kerak. Xabarim bor, bu bo'yicha juda ham faol ishlar olib borilyapti. Aqlli tibbiyot bo'yicha yaqinda Sog'liqni saqlash vazirligini press-relizini o'qidim. Juda ham keng yozilgan bo'lsa-da, aniq bir maqsadlar haqida yozilmagan bo'lsa-da, aynan shu narsani bo'lishi, ilk qadam tashlanishi juda ham quvonarli holat.
Behzod aka, albatta har bir insonni kelajakka bir belgilagan rejalari bo'ladi. Sizning kelajakdagi rejalaringiz qanday? Yurtimizga qaytasizmi? Kelajakdagi rejalarim juda ham ko'p, juda ham katta rejalar bor. Bu narsa bevosita xalqaro miqyosda ham hamda o'sha O'zbekiston miqyosida ham juda ham katta rejalar bor. Ayni vaqtda men Norvegiyada rezidentura boshladim. Ya'ni Yevropada oftalmolog, xirurg darajasiga erishish oson emas. Bu uchun ko'proq uzoq yillar davomida mehnat qilish kerak. Ushbu rezidentura 6,5 yil davom etadi. Men hozir eng birinchi bo'limidaman, 3 bo'limdan iborat. O'sha 6,5 yildan keyin mutaxassislik maqomiga ega bo'laman, oftalmolog degan, oftalmixirurg degan maqomga ega bo'laman. Hozirgi yaqin kelajakdagi maqsadim ushbu maqomga ega bo'lish hamda juda ham keng tajriba orttirish, xalqaro miqyosda tajriba orttirish va albatta kelajakda vatanimizga qaytib ushbu tajribani o'rtoqlashish, unda bo'lishish va xalqimizga xizmat qilish. Behzod aka, mazmunli suhbat uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Kelajakdagi ishlaringizga rivoj, muvaffaqiyat, salomat bo'ling. Sizlarga ham katta rahmat. O'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hammaga sog'lik salomatlik tilayman va shu o'rinda yoshlarga, o'zim tengdoshlarimga, hamkasblarimga bir murojaat qilmoqchiman. Har bir insonga 24 soat vaqt berilgan va o'sha 24 soat vaqtdan foydalanish hammamizga, o'zimizga bog'liq. Hammaga sog'lik salomatlik tilayman. Xayr, ko'rishguncha. Davr hafta ichida axborot tahliliy dasturi davom etadi.